Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zikar. Bu videorolikimizda Minecraft, lekin ochiq menga qanaqa water drop qilishni aytadi. Kanalimizga ketdik. Yo'q, o'rom. Xuddilam chiti bo'lmasa ham ertalab qilaman. Xuddilam. Xullas, qanaqa challenge qilaman? Qanaqa water drop? Qanaqa water drop? Qanaqa water drop? Ayt, ayt. Water drop ayt, ve. Любой участка water drop ayt. Hammasi bor. 2 marta suv tasha. A? Suv tasha. Yo'q, bunda inventar haligi tez tashlash yo'qda, qayta bo'lmasa yo'q. O'shanga boshqasini ayt, boshqasini. Voy. Ha, uni. Voy, jallod. Ey, bu bechara Minecraftni menimcha chopganmiz. Bu Roblox o'tib ketdi. Xullas, qarang. Qara, 360 gradusga aylanib qilib bermayman. Oddiy narvondan drop bir qilib beraman. Qarang. O'xshamaydi. Xullas, do'stlar, bir bo'lsa menda stream chiqadi. Бля. Xullas, men stream qilishga qaror qilyapman. Agar sizlar kiradigan bo'lsangiz, shuni hamma ko'rgan bo'lsa, qachon stream qilamiz? Taxminan va birorta vaqt ayt. Hozir qilamiz yoki ertaga. Chunki 2 kun vaqt bo'shadi. Jallad. Xullas, do'stlar, 2 kun vaqt bo'shadi. Shu bilan yana o'zinglar bilganinglarda ketaveramiz. Shuning uchun albatta buni сразу kanalimga kirib, like bosib, подписка bosib, shuni streamga kirib, подписка bosdim deb yozaveringlar. Jinnilar narvonni qilibdi. Xullas, hozir qilamizmi? O'ynab tez-tez mana shu video tugaguncha o'yna. Keyin stream qilarmiz. Xullas, streamni bir qotimaydigan qilib amallab qilamiz. Do'stlar, yana bilmadim. Streamda serverda meni skinim boshqacha bo'ladi. Nima serverda o'ynaymiz stream qilsa? Gapsida birga bir. Va jinni obunachilar ham o'ynash kerak-ku. E, jinni? O'ynash biladi ular. Yo, Nima bilmayman, o'ynash bilmaydi ular. Biladi. Biladiganlar bo'lsa comment Bed Wars, Fireball Fight o'ynash biladiganlar kommentariyaga o'yna olayman. San o'ynamaysan deb yozib qo'ying yoki просто o'yna olayman deb qo'ying. Xullas, kachok, xullas, boshida stream qilib ko'ramiz, odam kirganga yarasha. Keyin ko'cha olaymiz. Yeplak, xullas, o'xshamaydi do'stlar, bo'lib ketdik. Boshqasiga o'tamiz, давай. Shuning uchun albatta kanalga obuna bo'lib, like bosamiz, подписка bosamiz. Kommentariya yozamiz. Yaqinda man har xil TNT portlatish videosini olamiz. Da, do'stlar. Qara, 360 gradus tepaga aylanib, pastga qarab so'ng qo'yib olaman. Orqaga sakrab. Qo'lim nimadir bo'lib qolganda. Bundan keyingi video stream qilamiz, yo yana bitta video chiqadi. Ha? O'shadan o'zi yeb chiqdim-ku. 360. U qildim. Yaxshi, yaxshi. Yoki tepa qaramayman. Ma'nosi bor-u, nerginisi do'stlar, vashim jinni qo'rganman. Be, albatta faqat water drop uchun qilmaganman. Pikselga tushdim. Anetka, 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 anetka hamma yoqqa qo'yib chiqamiz keyin. Basseyn quramiz, plyaj quramiz. Hayvonot bog'i quramiz. Cho'chqani qo'ymaymiz hayvonot bog'i. Cho'chqa O'zbekistonda yo'q. Biroq men qo'ymayman. O'zimni parkimni. Ye, jinnilik-ku. Xullas, o'sha qilib water drop qilishga harakat qilamiz. Ketdik. 65 ming. Endi kami. 65 ming. Menada eng kuchli ham 4 ming. Xullas, do'stlar, ko'ramiz. Xullas, pachok do'stlar, mana. Mana shu pachok mana shunaqa qilib o'ynaydi. G'ijim, g'ijim, g'ijim. Kir desam kirmaydi Minecraft. Bir-birimizga shart berib o'ynaymiz desam, yo'q dedi. Uliqchi. Agar sizlar Roblox o'tkazib so'rasanglar, namingni tashlasani, ellik qilamiz. Nima edi ismi? Друзья tashlaymiz и birga o'ynab yurishimiz mumkin. Ha, let's go. Если что, mana SBT kompyuterda. Bu ishlamaku. Keladigan bo'lsak, biz ham игра начинается. Nergi Minecraft bordi-ku. Bundan ham sal oddiyrog'i. Ana shunda anavi to'rda spawn haligi waterdrop qilsa bo'lmasdi. YouTuberlardagi waterdrop qilaman sizlar o'zi. Suvni quyib chiq qilib suvni olaman. Qayerda qilish qiyin-ku, bunda qayerda qilish. Yoki o'shanga qaramasdan man qila olaman. Ba'zida. Jon. Tun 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 sahur deydi. Ay, sizlarga like ha. Qo'yilmadi. Bossa ham qo'yilmadi. Nimaga? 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 Qarang bular. Yeah! Qara, Kreslo qilib qo'ydim. Uhu! O'z to'xtang, ana montajda shuni cho'tkilab qo'yaman. Mana, ana. Qarang, do'stlar, postga joylaymiz. Qara, kresloda o'tiribmiz. Qarang. Do'stlar, skrinshot qilib Telegram kanalimga o'tib tashlayvering chatga. Mana skrinshot qilay. Давай. Uhu. Yo, baba barot. Qo'lim jinnib bo'ldi. Ye. Ye. Ye, hozir boshqa sotib oldim. Rosa zo'r. Ye, bila, qo'limni jinni qilib qo'ydim. Qani o'shanda ham waterdrop qila olaman. Ha, qila olabdim. Ha, oson-ku mana. Ko'p deyinami. Orada buni shunaqa buglar bor do'stlar, e'tibor bermaysizlar, o'rganib qolgansizlar o'zi. Albatta do'stlar, sizlar meni kanalimga obuna bo'linglar. Ya. Ana bloklar tugadi. Har xil bloklarda yuramiz videosi. Bo'ldi, odosh, tugadi, chiqmaydi endi. 7 minut bo'libdi. Xullas, video tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosishni unutmanglar. Barchaga xayr.